Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Biz hozir Samarqand Ishtixon tumanidamiz. Onaxonimiz tug'ilgan kunlar bilan tabriklagan keldik. Ketdik. Qurbini sonamizni bugun tug'ilgan kunlari Iskandar otamizning ham tug'ilgan kunlariga hozir kelamiz. Tabriklaymiz. Ko'ramiz qani reaksiyalari qanaqa bo'ladi. Aynan mana shu tug'ilgan kun uchun Toshkentdan keldim lekin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli buloqcha qishlog'i ahli, Qurbiniso onam setdami? Ko'rganlar chaqirib olinglar, tug'ilgan kunidan tabriklash uchun Toshkentdan keldim. Haligi inglizda qo'shiq aytadi-yu, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Qarsak bormi? Qarsak bormi? Assalomu alaykum. Mashhur onammi? Onamizni tug'ilgan kuni necha yoshga kirdilar? 18. Ha, o'z bir ko'rishda bildim o'sa. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsa, farzandlaringiz nomidan Iskandar otamni ham tabriklayman. Farzandlaringizni, navaralaringizni rohatini, onajonimiz umri uzoq bo'lsa, farzandlarining rohatini ko'rsin deganlar guldurasi qasi chalib qo'yamiz. O'zbeklarda bir gap bor. Eng mehnatkash men aytaman, har doim mana 5-6 davlatda bo'lganman. Har doim aytamanki, eng mehnatkash, eng jafokash, eng bolalari uchun qayg'uradigan ayollar bu o'zbek ayollar. Bitta sirni ochaman, mana kecha keldim Toshkentdan ota-onamga umra safariga yo'llanma sovg'a qildim. 22 sentyabrda ketyaptilar. Xudo xolasa, masjidda o'tirgan yaxshi insonlar bilan duo qilamiz. Tez orada farzandlaringizdan shunaqa sovg'a qabul qilingda, Ka'balarda, Makka tullolarida farzandlaringizni duo qiling. Iloh omin deganlar bormi? Onamizni umri uzoq bo'lsin, masjidda yaxshi kunlarni ko'pini ko'rib farzandlarning boshiga sog' salomat bo'lsin. Omin. Alloh akbar. Daraxtzorda oralar saboq. Yaproq uzra tongning shabnami. Nega jimsan xayollar aro ey yurtimning bibi Maryami? Qadam bossang yorishar bog'lar, nigohingdan eriydi muzdek, sen qorong'u tunimda chiroq. Sensiz hayot menga mayuslik, tabiatni ko'rki, kamoli, otingsizim o'zbek ayoli. Umringiz uzoq bo'lsa, har doim farzandlaringiz rohatini ko'ring. Endi bitta narsaga kelishib qo'yaylik. Gaplarimni tushunyapsizmi? Tez gapiraman. Efirda efir tez gapiradim. Ha, tez gapiradim. Gap yo'q. Efirda biz vaqtimiz chegaralangan, o'sha uchun tez gapirib tup tugatish kerak, o'sha uchun. Xo'p, sizni mana tabrikladim. Ataylab siz uchun Toshkentdan keldim, to'g'risi. Yaqinda uylanganman, kelib bora iltimos qilib chaqiramoqdim. Mas akamni hurmati, sizni hurmatingiz keldim. Ilon umringiz uzoq bo'lsin. Endi qarang, 1-0 bo'ldi, men keldim. Yaqinda xudo xolasi sizni kutaman. Toshkentda sariq bola pitsasini ochganmiz, xabaringiz bo'lsa. Pitsaga akalarim olib borib Abzatni mehmon qiladi. Xalqlar do'stligi san'at saroyida aristokratlarning yangi konsert dasturi bo'ladi. Unda ham sizni intizorim kutaman. Mana Gulob keldim-ku, bundan kattaroq bilan borasiz, xudo xolasi. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Iskandar otammi? Keling, sizni ham tug'ilgan kuningizni tabriklayman. Adashmasam 28-chi deydi, to'g'rimi? Ilon onam bilan qo'sha qaring, yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsa, ko'rib xursand bo'ldim, to'g'risi. Mana xudo xolasa 2 fevralda dadam tug'ilgan kuni akamdan havas qilib, men ham mana shunaqa chiroyli qilib nishonlayman. Ilon ham qo'shganinglar bilan qo'sha qaringlar, baxtli, saodatli bo'linglar. Farzandinglarni har doim duo qilib, yaxshi kunlarga bosh bo'lishdan charchamanglar. Arzimagan e'tibor uchun men sizlar qanchalik xursandsiz, to'g'rimi? Gap bo'lishimga yaxshi farzandlar tarbiya qilibsizlar. Mana umringlar farzandlarga bag'ishlagan vaqtinglar bekorga ketmadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana shu o'tirgan hammaga shunaqa kunlar nasib qilsin. Otaxon bilan onaxon qo'sha qarsin. Mana shu xonadonda ham chiroyli to'ylar bo'lsin. Bizlar to'ylarda xizmat qilaylik. Bizni ham xonadonimizda to'y bo'lsin deganlar guldurasiz. Qarshi chalib qo'yinglar. Yana bir marta barchani tabriklayman. Xizmatingizga rozi bo'linglar. Endi bizga yangi oila borib uylatiladigan ishlarimiz bor. Salomat bo'linglar. Rahmat. Sağ olun. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Olamda bu kimin? Yagonam meni, dadajonim meni, onajonim meni, hali ham yonimda parvonam meni. Biringiz davlatim, biringiz jannatim, tugamassiz uchun aytdilar rahmatim. Biz uchun har onda quvonchga to'lingda, 80-u 90-da yasharib yuringda dadajon.
Ay, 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 ay